Xorazmda Ozodga prank. Olib keldim. Eng ukajonim. Shunday rosansan. Baxtimga Ozod uyquni слишком yaxshi ko'radi. To'kilib ketmasa bo'ldi. Ey Xudo, o'zing kechir. To'kilib ketib qoldi. Achishyapti. Nima qildi quloq? To'xta, qimirlama, qimirlama. Achishyapti. Terim shilinib ketadi. Nima qilmadimi ish qilib? Bir eslik o'xshaydi. Soat nechi bo'ldi? Жесткий bo'ladi, duvda o'zi. Больницаga borish kerak. Bu chiqmaydi, mana qarang. Bu chiqmaydi bu. Voy, voy, voy. Yulib olsangiz, Yo, yo. bu go'shti bilan chiqib keladi. Yo, yo, yo. Ha, yo, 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 больницаga borish kerak, okey. Yurmayapti. Zajgalkada yo'q, deb o'yladim uxlayotganimda. Ay! Okey. To'xta, bundan chiqarib olish kerak. Yig'layapsanmi? Yo'q, okey, nimadir suraylik. Prank bo'lgandan keyin, shou bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladi-da, to'g'rimi? Nima yig'layapti deb achinmayman-ku. Bas. Buxoroga ketamiz endi. Buxoroda ko'rasiz, okey. Abuka kechiring, okey. Bo'loqon. Ha, chiqonman. Qattiq fon qilib yuboramiz o'shanga. Nima deb olamiz? Ha, o'sha abukamga prank qilaman deyman-da. Bugun prank qilaman, kechroq. Abukam bilan hozir Buxoroga yetib keldik o'rtoqlar. Iftorlikdan keyin abukamga shunaqa prank qilaman. Tayyormisiz? Oxirigacha ketdik. Bo'ldi. Sekinroq yuraver, vaqtli borib o'tirmaymiz-u kutib. Borib kutib o'tirsa nima qiladi? Qiladigan ishimiz yo'q, u baribir borib o'tiramiz o'sha yerda. Hop, hop. Qiynalyaptilar. Yorallar endi. Etsangiz uradilar rostdan. Etingda qoching. Hojat ketdilarmi hozir? Yo'q, yo'q, Abuka. Qulog'imga kley yopishtiruvdingiz-u? Rashod bo'ldik. Rashu? Rashod bo'ldi, aka. Maza. Ha. Toshib ketdi deb o'yladim men. Tualetga kiring yana. Urmayman, urmayman. Ay, ay, voy, voy, voy. Yana bitta kirib chayib chiqing undan ko'ra. O'tirgandek bo'lmaysiz. 10-15 marta chayish kerak-da uni. O'shaning uchun. Xafa emassiz-ku, to'g'rimi? Navoiyda gaplashamiz. Ya, xafa emasman deng. Navoiyda gaplashamiz. Bo'pti, xo'p. Navoiyda Ozodga prank. Va, kelishdik. Sen qo'rqsan. Xafa bo'lish yo'q, davay. Iftorlikka qayerga boramiz? Ko'zing, ko'zing. Mana bunisi, mana bunisi. Allergiyam qo'rqitdi mani, aka. Allergiya? O'rtoqlar, Ozodda allergiyasi qo'zib qoldi. Qanaqa dori ichirsak bo'ladi? Allergiya dorim bor-ku. Voy. Nima? Nima bo'ldi? Bu boshqacha achyapti. Voy tavba. Ay, okey. Tishi nimadir bo'luvmidi? Suv olib kel, bor. Nimadir bo'luvmidi? Ey, voy, liftda nimadir bor edi, aka. Arimikan? Gul bormidi? Arimikan? Voy, aka. Bo'pti, aka. Yo'q, ey. O'cholmayapman. G'alati bo'lib ketolman, senga nimadir bo'lsa. Ozod. Ozod. Qanisan? Ha, bu yoqda ekansan. Qichishish nimaligini san ham his qilding ekan. Qo'lni yaxshilab yuv. San menga achunmuding-ku. Qizarib ketganlar. Voy, uyga bo. Yaxshi, mancha. Yo'q. Nima qilsa bo'ladi? Vo, aka. Suv, Aka, bu ko'z bilan hazillashib bo'lmaydi-yu. Yig'layapsanmi? Yo'q, yosh chiqyapti. To'xtatolmayapman buni. Unchalik qilmaydi-yu, aka, ko'z-ku bu. Man tirsak deb o'ylayapman, ukam. Nimagadir hech achinolmayapman-da. Bu vahshiylik bo'ldi. Nega? Ko'z oqib ketishi mumkin edi. Nimaga endi Ozodga achinasizlar-da, menga achinmaysizlar? Doktor ko'rinish kerak. San nimadir bo'lsa doktorga ko'rinish kerak, doktorga ko'rinish kerak. Abukamga Surxondaryoda жвачка prank ketdi. Har doim shunaqa uxlab, mani oyog'imni siqib keladilar o'zi. Sochingizga nima qildi? Bundoq qilib tashlang. Ha, o'sha. Ну да, это я. Nima ekan u? Assalomu alaykum, Surxondaryo. Olasan, жвачка ku bu. O, yulinadi bu. Yulinmaydi. Nima bo'ladi? Kesiladi. O'stirmoqchi edim-ku. Nima? Sochimni o'stirmoqchi edim-ku, nima? Nima eshitilmayapti, ha? Nima deysiz? Voy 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 voy. Voy. Ko'tarib nima bor? Подписчик lar uchun endi videoga olib yuraman, rozi bo'lsangiz. Kesishlaringizni ham videoga olamiz. Boshqa e'tibor bermaysizlar. Ukam sal xiraroqda. O'xshab uyaltirib qo'yadi. Ishda yopishtirgansan. Quvalaq. Itga chaynatdingmi? Kesish kerak buni, kesish kerak. Чётко yopishgan aka, lekin. Keling, men kesib qo'yaman. Пошёл, пошёл. Keling. Пошёл. U ancha qismi ketib qoladi hozir buni. Kalxoringlar unda birato'la. Voy, tegi bilan olvordingiz. Man olaman aka. Keling aka, kal qilasiz. Mana shu o'zida to'rttami? Zo'rg'a bo'ldingiz aka. Beringmi, olib qo'ying aka. Ochib qo'ydilar, kalman bitta. O'zingiz Qara, o'zimdan o'zim boshimga жвачка yopishib qolib qildim. Hammasini men qildim. Bu ответ. Teparoqdan olib, qutuldimmi? Ha, lekin bu ko'p olib aka. Xafa bo'lishib kelishib olganmiz, to'g'rimi? Qashqadaryoda gaplashamiz endi ertaga. Ay, давай, aka, давай. O, xafa bo'lmayman dedingiz-ku. Ozodga Qashqadaryoda prank. Uni aybi uxlab qolgani. Ketdi. Kadr uzmagan. Ketdik uka. Qara, mana buni qara. Va, ko'ylaylik odamlarni. Tez-tez olib tashlamasak, yana ham mustahkamroq bo'ladi. O'shaning uchun Aa, aka. Ozod, nimaga sanga achina olmayapman? Men og'riydi. Yo'q, demang, o'zim olaman, aka. Bitta voy, qara. Yo'q, bu qoladi. Bu chirib tushib ketadi o'zi. Uning ko'ksini nima qilyapsan? Hurmatingmi bu menga nisbatan? Hammani yaxshi ko'raman. O'zbekistonimni ham yaxshi ko'raman. Qo'y, qoching, men o'zim ishlaman. Bu dunyoda har bir narsa javobli, to'g'rimi? Вот именно. Ertaga aka, qoching, o'zim olaman. O'zim olaman. 1 2 3. To'xta, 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 to'xta. To'xta, yo'q, yo'q, yo'q. Qolib ketgani tortdi buni. Bo'ldi, so'yib tashlanglar, bo'ldi. Men уже sezmayapman. Bemalol uxlur. Mana endi bemalol uxlur. Voy, nimaga man maza qilyapman? Samarqandda gaplashaman, aka. Любой joyda gaplashamiz, ukam. Любой.